Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli yurtdoshlar. Mana bugun biz Samarqand shahrida bitta uchastkani travelling qilgan edik. Shuni bir e'tiborlaringizga havola qilmoqchi edik. Ko'rib turganingizdek, 3D fasonda bo'lgan. Patolog bilan patsvet bo'lgan rangi ham. Tepada versachi. Yanada bu fasonimizni chiroyli ko'rsatmoqda bu versachi. Bu uchta palasasi hali tugamagandi. Ustalarimiz hali laklashyapti. Ammo tepa tomonlar laki paki hamma narsasi tugagan. Eshiklarni ko'rsataman hozir. Idealni chiqyapti, xudo xohlasa. Bu faqat tashqi tomonini ko'rsatyapmiz hozir, endi ichkari tomonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu darvozaxonamizni old tomoni. Ustalar qilyapti hali. Bu tomonda esa mana zaborning tashqi tomoni. Buni ham ko'rishlaringiz mumkin. Ikki targa tushirganmiz bu yerga ham. Ichini romlik qilib. Aslari granit bo'lgan. Uchastkani granitini ham chotki ustalarimiz tergan. Granitlar yuvilmagan hali endi joyiga ham yetib olmaysizlar. Nazoratdan ko'rinishi bu hali laklanmagan ustalar. Ko'rinishidan bo'rtma holatini beryapti. Ichkarida hozir yaklangan davonlarni ko'rsatib o'tamiz. Ichkarisi bitgan. Bu ikkinchi darvozaxonamizning tepasi. Xo'sh. Darvozaxona eshiklarini tepasini ham o'ziga yarasha fasonga moslab xuddi toshni bo'rtib turgandek qilib yasaganmiz. Bu yerda ham ikkita arka. Darvozaning tepasiga kurugli yumaloq shaklda ichini blokcha qilganmiz. Bu ham o'ziga yarasha ko'rib berib turibdi devorga. Bu tomonda mana o'zi devorni o'zidan arka chiqarilgan. Arka shaklda qilib terilgan g'ishtlari ham, shikit ukasi ham. Zaborni ichki tomoni.
Главный дорожный. Xo'sh. Kimgadir shu kimgadir shunaqa tabiatning fasonlari ustalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Pastki nomerlarni qoldiramiz. Kanalni birinchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib ko'rib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasiz va bitta laykingizni ayamasligingizni so'rab qoladi. Rahmat, sog' bo'lasizlar.